Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Qalbi quyoshdek qaynoq, chehrasi nurga to'la go'zal insonlar. Bugun yana bir fayzli kunimiz. Barchamiz uchun quvonchlarga, baxtli lahzalarga boy bo'lsin. Bugun tavallud ayyomini nishonlayotgan barcha insonlarga eng chiroyli hayot, mustahkam sog'lik va cheksiz baxt tilab qolamiz. Endi esa navbatdagi jonli qo'ng'iroq orqali samimiy tabrikimizni yetkazishda davom etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Manfuratjon opamiz, siz bo'lasizmi? Albatta. Ahvollaringiz yaxshimi? Uzr, bezovta qilib qo'ydik. Mayli, bemalol. Opajon, bugungi Alloh inom qilgan fayzli kunlar, tavallud ayyomlari muborak bo'lsin. Rahmat. Yashang, sog' bo'ling, rahmat. Ilohim, 46 bahor yoshni qarshi olibsiz. Har doim baxt, omad, sog'lik, salomatlik, ko'ngil xotirjamligi hamrohingiz bo'lsin. Rahmat, aytganingiz kelsin. Ilohim. Manfurat opa, biz tabrik so'zi loyihasining jonli efiridan bog'lanyapmiz. Bugun siz uchun ajoyib tilaklar loyihamizga yetib kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi bir mehribonlaringiz bugun sizni yo'qlabdilar, xursand qilishni xohlabdilar. Ushbu tabriknoma kimdan bo'lishi mumkin? Endi ko'p kishi, endi bilmadim, farzandlarim ham qilyapti, yaqinlarim, kelinlarim, jigarlarim bo'lishi mumkin. Endi ko'p bo'lyapti, bilmadim, biron kishi endi bo'lishi mumkin. Yordamlashib yuboringchi, kimniki? Albatta, yordam tariqasida aytishim mumkin. Farzandlar orasidan o'ylab ko'rasizmi? Malikajon qizimniki? Mashalloh, albatta. Sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi eng avvalo turmush o'rtog'ingiz Ahmadjon aka boshchiliklarida qizlaringiz Malikajon, Azizajon nomlaridan ushbu chiroyli tilaklarni qabul qilgaysiz. Rahmat, rahmat. Sog' bo'lsin, bolalarning rohatini ko'rsin, rahmat. Ilohim. Agarda ruxsat bersangiz, Allohimni vakil qilgan holatda Alloh roziligini niyat qilib, o'zi qodir etganchalik mana shu mehriboningiz qizlaringizni sizga atalgan chiroyli tilaklarni o'qib eshitirsam maylimi? Mayli, mayli. Rahmat sizga. Assalomu alaykum. Aziz va mehribonim, shirin zabonli, qalbi go'zal, iymonli onajonim. Sizni bugungi muborak kunda qarshi olayotgan yana bir yoshingiz bilan chin qalbdan tabriklab, qalbimdagi eng samimiy so'zlarimni sizga aytgim keldi. Avvalo, agar bilib yoki-da bilmay qalbingizni og'ritgan bo'lsa-ki, bizni kechiring. Doimo farzand ba'zan shoshilib, ba'zan tushunmay gapirib qo'yar ekan, ammo yuragimizda sizga bo'lgan hurmat va muhabbat har doim cheksiz bo'lgan va shunday bo'lib qoladi. Onajon, biz hayotimizdagi eng og'ir tashvishli kunlarda ham yonimizda kim turganini yaxshi bilamiz. Hammadan ko'ra ko'proq siz bizni tushundingiz. Biz charchab, ko'nglimiz sinib qolgan paytlarda ham siz doimo sokin ovoz bilan sabr qil bolam deb, hali hammasi yaxshi bo'ladi deb bizga dalda bergansiz. Bugun o'ylab qarasak, biz sabrni ham, matonatni ham aynan sizdan o'rgangan ekanmiz. Siz bizning hayotimizdagi eng kuchli, sabrli ayol timsolisiz. Tashqaridan qaraganda kamgap, soddadil ko'rinasiz, ammo qalbingizdagi mehr va kuch butun bir olamga tatigulikdir. Onajonim, sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Juda ham pok qalbli ayolsiz. Ko'p gapirmaysiz, ammo har bir qilgan amalingiz, har bir duoyingiz biz farzandlaringiz uchun katta baxt. Siz borligingiz biz uchun eng katta boylikdir. Mehribonim onajonim, sizga tilagimiz shuki, siz doimo sog' va salomat yuring. Umringiz uzun, rizqingiz barakali bo'lsin. Hech qachon ko'zingizga Alloh yosh bermasin. Siz doimo bizning boshimizda soyadek turib duo qilib yurishingiz nasib bo'lsin. Onajonim, bilib qo'ying, biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Ba'zan ayta olmasak ham yuragimizda sizga bo'lgan muhabbat juda ham katta. Siz bizning katta suyanchimiz, duogoyimiz va eng qadrli insonimizsiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Mehribongina, shirin zabonli onajonimiz. Qalbimizdagi izhorlarimizni qabul qiling. Bugungi kuningizda biroz bo'lsa ham ko'nglingizni ko'tarish maqsadida shunday chiroyli dil izhorlarimizni sizga yetkazib, xursand qilishni xohladik. Yana bir bor bugungi tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Siz umrim gavhari, jannatim onam, mehribon quyoshim, davlatim onam. Menga tatirmadi sizsiz dunyosi, siz borsiz ulug'vor savlatim onam. Tug'ilish, o'lim bor, bir qadam dunyo. Yaqinlarim ko'ptiru
Do'stlarim ko'pdir, ammo siz kabi darskashim bo'la olmas ona. Tunlari uxlamay beshiklar quchgan, men uchun bedorlik og'zin ichgan, ayting kim men deb oromdan kechgan. Siz kabi bo'la olmas. O'zgasi onam, yiqilsam avaylab ustimni qoqqan, yomon yiqilding-a deb jovdirab boqqan, ko'z tegmasin deb ko'z munchoq taqqan. Oh qalbi quyoshim, osmonim onam, tandirdan non yopgan. Yuzlari qo'yib, bolam deb erkalab yurakdan suyib, o'zini o'ylamay chit ko'ylak kiyib taglikim hidlagan mushtipar onam. Qarzimni uzolmayman ikki dunyoda, mehringiz sochilgan yulduz samoda, kechiring ranjitgan bo'lsam mabodo, poylari jannatim mehribon onam. Ko'milib yashamay mayli tilloga, iltijo qilaman yig'lab Allohga, niyatim olib boray Ka'batullohga. Yuzlarim ravshon osmonim onam, oyog'ingiz ostida ostona bo'lib, sadarayxonlar hidiga mastona bo'lib, tizzangizga go'dakdek boshimni qo'yib, allangiz tinglasam maylimi ona? Yuragim ketdi-da bugun bir to'lib, yaxshi so'z topmadim bir qiziz bo'lib, xayolimda turibsiz ro'molda ko'rib farishta yuzligim, jannatim onam deya ushbu satrlarni sizni dunyolarcha yaxshi ko'ruvchi qizlaringiz Azizaxon, Malikaxon tomonlaridan qabul qilgaysiz. Mashalloh, rahmat, baxtimga sog' bo'lsin. Bolalarini orzu havasini ko'rib, sog' yursin. Qo'shiqlari bilan qo'sha qarisin, Makka tillolarga borsin. Endi Alloh rozi bo'lsin sizdan ham, rahmat katta. Baxtimga shu ikkita qizim sog' bo'lsin. Meni ham boyligim shu ikkita qizlarim, davlatim. Rahmat sizlarga katta. E'tibor uchun, tabriklar uchun rahmat. Minnatdormiz. Hamisha Alloh sizdan rozi bo'lsin va bugungidek ayyomingizni unutilmas chiroyli holatda o'tkazib olishingizni tilakdoshimiz. Biz uchun ajratgan qimmatli daqiqalar uchun rozi bo'ling. Ayyomlar muborak bo'lsin. Rahmat, siz ham sog' bo'ling, yasha. Salomat bo'ling.